Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Azizler, qo'shniga yaxshilik qilish ve ularning azorlariga sabr qilish haqida söz borar ekan. Shu o'rinda Qur'on-i Kerim'de bir necha oyatlarda Alloh taolo qo'shnilarga yaxshilik qilishga amr qilganini ve Peygamberimiz sallallohu aleyhi ve sellem qo'shniga yaxshilik qilish borasida ko'plab ta'limotlarni biz ummatlarga taqdim etganlarini eslab o'tsak. Peygamberimiz sallallohu aleyhi ve sellem muborak hadislardan birida Cebrail menga qo'shniga yaxshilik qilish haqida shu qadar ko'p tavsiya, nasihat qildiki, men oxiri Cebrail qo'shnini ham qo'shnidan meros oladigan qilib qo'ysa kerak deb o'yladim deganlar. Ya'ni qo'shningizga yaxshilik qiling, unga imkon qadar muruvvat ko'rsating, yomonlik qilmang, yomonliklarga chidang, sabr qiling kabi mazmundagi tavsiyalar, nasihatlar shu qadar ko'paydiki, hatto payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hozir qo'shnim ham mendan meros oladigan bo'lib qolsa kerak bu ketishda deb o'ylab qolgan ekanlar. Ha. Qo'shnichilik masalasi ana shunday jiddiy masaladir azizlar. Saodatli damlarda, salafi solihlarimiz hayotlarida, asr saodat paytlarida qo'shnilarga yaxshilik qilish siz bilan biz uchun ulkan ibrat maktabi sifatida dong taratgan. Bu borada zarbul masal bo'lgan voqealar juda ham ko'p. Jumladan Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu doim uylarda bir jonliq suyladigan, bir taom pishiriladigan bo'lsa, Yahudi qo'shnimizga ham berdinglarmi? Yahudi qo'shnimizga ham tezroq olib chiqinglar. Unga ham tezroq beringlar, go'shtdan beringlar, taomdan beringlar deb oila a'zolariga, xizmatkorlariga, yaqinlariga o'sha yon qo'shnilar Yahudi qo'shnilariga ham taomdan, go'shtdan olib chiqishni buyurar ekanlar. Nima uchun? Chunki har bir mu'min musulmon odamning turli toifalarda qo'shnisi bo'ladi. Ulamolarimiz bir insonning o'ng tarafidan 40 ta xonadon, chap tomonidan 40 ta xonadon, oldidan va ortidan 40 ta xonadon, jami 160 ta xonadon qo'shni hisoblanadi deyishgan. Bundan tashqari har bir insonning yuqorida aytganimizdek qo'shnilari turli toifalardan iborat bo'ladi. Masalan, bir insonning qo'shnisi ham qo'shni, ham musulmon, ham qarindosh bo'ladi. Demak, bu odamning zimmasida 3 ta haqqi bo'ladi. Qarindoshlik haqqi, musulmonlik, dindoshlik haqqi va qo'shnilik haqqi bo'ladi. Ikkinchi bir toifa odam bor. Bularda 2 ta haqq bo'ladi. Musulmonlik haqqi va qo'shnilik haqqi bo'ladi. Uchinchi bir toifa qo'shnilar borki, ularda faqatgina bitta haq bo'ladi. Bu ham bo'lsa qo'shnichilik haqqi. Ular g'ayridin qo'shnilardir. Ibn Umar radhiyallohu anhu moning muruvvatlari aynan mana shu toifadagi qo'shniga qaratilgan edi. Bu kabi qo'shnilarga yaxshilik qilish haqida gap borar ekan, shu o'rinda Sahl Tustari rahmatullohi alayhining hayotlarida bo'lgan, hayotlarining so'nggi damlarida bo'lgan bir ibratli voqeani eslamay ilojimiz yo'q. Sahl Tustari rahmatullohi alayhining bir zimmi, ya'ni majusiy qo'shnilari bo'lardi. U qo'shni ham xuddi Hasan Basriyning qo'shnilari kabi uydagi axlat, najosat, iflos narsalarini buyuk olimning uylariga chiqarardi. Uning uyidan olimning uyiga o'sha axlatlar sizib o'tardi. Buni sezgan olim o'sha axlatlarni tushadigan o'rniga bir idish qo'yar, idish to'lgach birov ko'rmaydigan joyga o'zlari olib borib to'kar, yana idishni olib kelib o'sha axlatning tagiga qo'yib qo'yardilar. Voqeamiz qahramoni bo'lgan Sahl rahmatullohi alayhining umrlari poyoniga yetib, ajallari yaqinlashganda o'zlari sezib o'sha yon qo'shnilari bo'lgan majusiyni yonlariga chaqiradilar. Qani uyimga kirchi, nima qilayotganingni bir ko'rchi deydilar. Majusiy uyga kirib, hovliga kirgach qilayotgan ishini ko'rib hayron bo'ladi. Nimaga buni oldinroq aytmadingiz? Endi aytyapsiz deganda, men sening bu azorlaringga sabr qildim, chidadim. Aslida aytmoqchi emasdim. Lekin mendan keyin bu xonadonda yashaydigan farzandlarim, yaqinlarim, kishilarim sening bu azorlaringga chiday olmasdan sen bilan tortishib, talashib, kelishmovchilik yuzaga kelib mo'min musulmonlik shaniga to'g'ri kelmaydigan xatti-harakatlar qilishmasmikin degan qo'rquv tufayli seni bugun yonimga chaqirgan edim. Endi bu yog'iga nima qilish kerakligini
o'zin bilasan, dedilar. Bu holatdan ta'sirlangan majusiy ko'ziga yosh oladi va ulug' imomni bu sabrlarga qoyil qolib, "Ey qo'shnim, ey ulug' inson, menga qo'lingizni uzating. Men sizning diningizga kirmoqchiman. Men shunday yomon inson bo'lsam ham, menga yaxshilik qilib, azorlarimga chidab yuribsiz-a?" deb u kishining qo'llarini ushladida, "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu" deb baland ovozda shahodat kalimalarini aytib musulmon bo'ldi. Ana shu voqeadan so'ng biroz vaqt o'tib, Sahl rahmatullohi alayh omonatni topshirdilar. Qarang azizlar, qo'shnisining azoriga sabr qilish qanday natijalarga olib kelishi mumkin ekan. Zero dinimizning har bir ta'limotiga amal qilsak, ana shunday go'zal xotimalar, go'zal natijalar, xayrotlar va barakotlarga erishamiz. Afsuski, hozirgi kunda qo'shnisiga azor beradigan, qo'shniga yaxshilik qilish u yoqda tursin, unga kun bermaydigan, turli xil aziyatlarni yetkazadigan odamlar yo'q emas. Devorlarni baland qilib qurish, qo'shnining uyiga tushadigan quyosh nurlarini, shamolni to'sib qo'yish yoki qo'shnining hovlisini bemalol ko'rsa bo'ladigan darajada 2 qavat, 3 qavatli uylar qurish, qo'shnining hovlisidagi ayollarni, kelinlarni yurish-turishlarini tomosha qilish, bularning hammasi qo'shniga azob berishga kiradi. Chunki o'sha yon qo'shni, ana u qo'shnim uyini baland qilib qurgan edi, hovlida mening kelinim kir yuvyapti yoki ovqat qilyapti, meni kelinlarimga qaramayaptimikin, suqlanib boqmayaptimikin degan xavotirda o'tiradi. Qalbi xotirjam bo'lolmaydi. Bu esa u qo'shniga azor yetayotganligining alomatidir. Azizlar, esimizdan chiqmasin. Alloh taolo qiyomat kuni ikki toifa insonga rahmat nazari bilan boqmaydi. Biri qarindoshlik aloqalarini uzgan kishiga, ikkinchisi esa yomon qo'shniga. Allohning rahmati nima degani? Rahmat nazaridan mahrum bo'lish nima degani? Buni aniqlash uchun, buni tushunib yetish uchun bitta hadis keltiramiz. Bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahobiy ikromlarga qarab, "Sizlardan biror tangizning amali jannatga olib kirolmaydi" dedilar. Bu gapni eshitgan sahobiy ikromlar hayron bo'lib, "Sizni ham ey Allohning rasuli?" deb so'rashdi. Shunda o'zot, "Meni ham" dedilar. "Faqatgina Robbim o'zining rahmati bilan meni o'rab olsagina jannatga kiraman" dedilar. Ha azizlar, agar biz o'zimizga berilgan birgina ko'z ne'mati uchun umrimizning so'ngigacha boshimizni sajdadan ko'tarmasak ham bu ne'matning shukrini ado qila olmaymiz. Umrimizning oxirigacha har yili haj ibodatini bajarsak ham bitta til, nutq ne'matining shukrini ado qila olmaymiz. Qiyomat kuni biz Robbimizning jannatiga uning rahmati, marhamati, mag'firati bilan kiramiz. Demak, jannatga kirishimiz Allohning rahmati, do'zaxga tushish esa Allohning adli bilan bo'ladi. Endi o'sha rahmatdan mahrum bo'ladigan kimsalar yomon qo'shnilar va qarindoshlar bilan aloqani uzib yuboradigan kimsalar ekan. O'tmishda o'tgan ulug'larimiz oralarida Abdulloh ibn Muborak ismli bir zot o'tganlar. U kishi qo'llari ochiq saxiyliklari bilan hamda qo'shnilariga muruvvatlari bilan zarbul masal bo'lib tanilganlar. Sirat, tarix kitoblarimizda ana shunday ulug'larimizning hayotlari bitilgan kitoblarda u kishi haqida albatta bayon qilinadi va u kishining qo'shnilariga qanday yaxshilik qilishlari zikr qilinadi. Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayh shunday yaxshilik qilardilarki qo'shnilariga. Bozordan meva sotib olsalar yoki ro'zg'or uchun kerakli narsalarni sotib olsalar, yon qo'shnilari uchun ham sotib olardilar. Uylariga taom olib kelsalar yoki uylarda taom hozirlansa, pishirilsa, o'g'illariga o'sha taomdan bir idishda solib yon qo'shnilarga chiqarardilar va o'g'illariga bir narsani tayinlab qo'yardilar. "O'g'lim, bu taomni qo'shnimizga, falon amakingizga olib chiqqaningizdan so'ng, amakijon, shu taomni birinchi sizlar yeyishni boshlar ekansizlar, keyin biz uyda yeyishni boshlar ekanmiz. Hozir uyda ota-onam, oila a'zolarimiz taomga qo'l uzatmay turibmiz. Sizlarni yeyishingizni kutib turibmiz" deysiz va ularni yeya boshlaganlarini ko'rganingizdan so'ng orqangizga qaytasiz derkanlar. Bolakay ovqatni olib chiqqach, qo'shnilarning taomni yeyishni boshlaganlarini ko'rgach, uyga qaytib chiqar va ota-onasiga
ular ham yeya boshlashdi degandan so'ng birgalikda hammalari taomga qo'l cho'zishar ekan. Ha azizlar, bu ertak yoki to'qilgan afsona emas. Ulamolarimiz, ulug'larimiz, o'tmishda o'tgan buyuklarimiz Qur'on, sunnat va islom ta'limotlariga, aynan qo'shniga yaxshilik qilish borasidagi ta'limotlariga ana shunday amal qilishgan. Bugun bizni aqlimiz ko'tarmasdan hayratda qolib, lol qolib tushimizga ham kirmagan voqeadek tuyulayotgan bo'lishi mumkin. Nima uchun bunday tuyulyapti? Nima uchun bizdan juda ham uzoq voqeaga o'xshab bilinyapti? Chunki o'zimiz bu kabi ta'limotlarga amal qilishdan ancha uzoqlashib qoldik. Qo'shniga yaxshilik qilish u yoqda tursin, ularga azor berishga o'tib ketdik. Azor berishning har qanday yo'llarini qilishdan tap tortmayapmiz. Shuning uchun ham hayotiy voqealar biz uchun bir ertakdek tuyuladi. Aslida esa bular haqiqat ulug'larimizni hayot yo'llaridan bir iqtibos va namuna edi. Biz qiyomat kuni do'zaxga kirishni, Allohning rahmatidan mahrum bo'lishni xohlaymizmi? Albatta yo'q. Demak, buning uchun har birlarimiz ana shunday noqulay vaziyatga tushirib qo'yadigan amallardan o'zimizni tiyib borishimiz, qarindoshlar bilan aloqalarimizni yaxshilab, qo'shnilarimizga chin musulmonlik muomalasini qilishimiz lozim va lobuddir. Bozordan o'zimizga sotib olgan meva-chevalarimizdan qo'shnilarimizga chiqarishimizni, uyimizda pishgan taomdan qo'shnimizga uzatishimizni, bolalarimizga olib kelgan hayitliklar, shirinliklar, qandlardan qo'shnimizning farzandlariga ham ulashishimizni nasib etsin. Alloh taolo barchalarimizni ulug'larimizdan, jumladan Sahl rahmatullohi alayhidan, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhumodan, yana boshqa ulug'lardan ibrat va namuna olib hayot kechirishimizni nasib etsin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilsin, o'zining hidoyatidan ayirmasin.